aytadilar, ona faqat bolam deydi, yiqilsa ham, tursa ham. Ona faqat bolam deydi, yurak xasta ursa ham. Ona faqat bolam deydi, olislarda yursa ham. Ona faqat bolam deydi, duo, niyat, tilak tariflarda ham. Bugun hurmatli kuyov yigitimizni ona jonlari uchun bir maxsus sovg'asi bor ekan, qabul qilamiz degan umiddamiz. Va mana shu go'zal kunimizda yana bir aziz insoni bor. Rahmat. Hozir onajonimiz uchun bir maxsus sovg'a bo'lar ekan. Chiroyli musiqalar bilan birgalikda kelin-kuyovlarimizga taklif qilar ekanmiz. Marhamat. Tomirimda oqqan qonim, ham pokiza sof iymonim bu. Onam, ham davlatim g'animatim, ham jannatim bu siz. Onajonim. Tomirimda oqqan qonim, ham pokiza sof iymonim bu. Onam, ham davlatim g'animatim, ham jannatim bu siz. Onajonim. Do'stlarim onam ekan bu. Onam ham qadrdon ham mehribon, sabrligim bu siz. Onajonim. Oh desam ohlar chekkan, bu do'stlarim onam ekan bu. Onam ham qadrdon ham mehribon, sabrligim bu siz. Onajonim. Onajonim, onam mehribonim. Onam hammadan yaxshi ko'raman, hammadan yaxshi ko'raman. Onajonim, onam mehribonim. Onam yonimda bo'ling doim. Asragin bolamni derkan bu. Onam aziz boshi bo'lsin omon, unutma yonamiz mehmon. Tunu kun duo degan asragin bolamni derkan bu. Onam aziz boshi bo'lsin omon, unutma yonamiz mehmon. Onajonim, onam mehribonim. Onam hammadan yaxshi ko'raman, hammadan yaxshi ko'raman. Onajonim, onam mehribonim. Onam yonimda bo'ling doim. Onajonimni derkan bu. Aziz boshi bo'lsin omon, unutma yonamiz mehmon. Tunu kun duo degan asragin bolamni derkan bu. Onam aziz boshi bo'lsin omon, unutma yonamiz mehmon.
جانم آنم مهربانم آنم حمدن یخشی کورمن حمدن یخشی کورمن آن جانم آنم مهربانم آنم یانم دا بولین دایم آن جانم باری بسه وقتی کلرم باری بسه آنها جان تبرک لیمز کیویی که تبرک لیمز سالی آخر افتر ولی سیز وقتی کلرم باری بسه توی لبنا تبرک لیمز اینده آنها جان وقتی کلرم باری بسه از سیز گفته سوغ برشن آلدن خورمتلی مهمانلر بو دقیقه اوچون کیویی که تمز نه ایت آلمگن سوزلرنه اوزن باش رو چفت ده کنگلمدن چرا علی شیری ترزده یول لب قیمز آنها جان اغلیزی نامدن قبول قصده چرا علی موسیقی بسه آنو جانمز تماندن کیو یگیتم از نامدن قبول کلاسیز در سیزلر گخم ایتاده آنو جانلرمز چون آنو بار دنیا ده یشش باشقه چه آنو نین طرفی یو میخر باشقه چه طول سخم که خطا 90 یاشقه چه آنو بار دنیا ده یشش باشقه چه یشاییده آنمز بزلرن اویلب تو نکن خدادن بختمز سورم آنسی یوکلر توی مایدی یغلب آنه بار دنیاده یشش باشقه چه آدمده مرتبه آبرو بولسخم قولده میلیونله پولو بولسخم یانده آتس خیات بولسخم آنه بار دنیاده یشش باشقه چه آنه انگیز عمرگه عمر تلیمن خدادن تگلمس بخت تلیمن آنسی یوکلردن عذر سوریمن آنه بار دنیاده یشش باشقه چه آنه جالرمز چون چون علیه غرسه ایلن قطعا چلب قیمز اینده بگون منشو بختی کنمز ده رحمت آنه جانمز چون بر سوقه بارکن آتا جانمز خنه عزم جان اکمز یک کلین عزم جان اکی مرخمت یان لفترو بارکن آتا آنه جانلرمز چون بر مخصوص سوقه لرمز بارکن قرآن کتاب بارمز تاوشب قیمز ایتدلر تنو کن یانمگه کلیشکنده qarasam ikkisi ancha xoribdi. Mag'zum ko'zlarda sezib qoldim men otam ham, onam ham birdek xaribdi. Yillarni yamaydi bittagina ham. Bitta dard sochlariga qorlar qoribdi. 5 kunlik ekanda dunyo rost ham, otam ham, onam ham birdek xaribdi edi. Bugun otamizga ham albatta mana shu vaqtli kunda otajon biz sovg'alarimiz bor, onajonni topshirib qo'ying. Kuyov yigit otam Bağrizge vası topşırıp koyarsak en bir. Karşıyla ne kattı bravo şarap duramız. Aytadlar da. Ota anayın yolun yorutku uçuşam. Polinde şamayın olsa sen uçun ne gamdıydı. Bugün gibi vakti kumla tabrikliyemiz. Otalarımız bizde. Onu bostırıp şu derecegi yetkünümüzge kadar. Mehnat kılgın insanlarımız bu ota bolarken. Endi ona jonimizga ham sovg'alarimizni topshirib qo'yar ekanmiz. Bugun albatta dunyoni boyligi bizga bergan duolari bilan bizga qilgan mehnatlarini oldida hech narsa emas. Bugun bir chiroyli ona jonimiz uchun tillalarimizni topshirib qo'yar ekanmiz. Mehmonlarimiz endi bir jonliroq qarsilarni qattiqroq chalib qo'yaylik bu daqiqa uchun. Ey rahmat. Otajon tabriklaymiz. Chin qalbimizdan. Azamjon aka baxtli kunlaring bor bo'lsin. Xonadoningizda mana shunday quvonchli kunlar juda-juda ko'p bo'lishini chin qalbimizdan tilab qolamiz. Baxtli va go'zal kunlar bilan tabriklaymiz. Ey rahmat. Salomat bo'lar ekanmiz. Rahmat. Rahmat. Endi bir talab bo'lyapti. Otajon, onajonlarimizni, kuyovlarimiz ruxsat bermas ekanmiz, kuyov yigitimiz otamiz bilan birgalikda bir chiroyli raqslarga birga davom ettirib qo'yar ekan. Kuyov yigitimiz otalarimiz yonlariga taklif qilamiz, onajonlarimiz ham raqslarimizni taklif qilamiz. Qarsilarni qattiqroq ochilgan holda. Marhamat, maxsus o'yin kulgularimiz. Xonim o'shimiz. Assa. Yevale ha. Uçradım
menga o'sha qiz yana. Yuragim tunga jiz yana. Xuddi siz xohlaganingizdek ona. Bolasiz endi qaynona. Buni sevgi deydilar hoyna hoy. Bu şey yomon qizda yoqim toy. Voy voy otasin bitta qizi erkatoy. Go'yo kosmonda yoy tez kunda toy. Bo'ladi bugunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimga shirali yulduz keladi. Siz duolar qiling ona tez kunda toy. Bo'ladi uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling ona. Uchrashim menga o'sha qiz go'zal. O'sha qiz hayotimni qildi xon. O'zidan so'zlari asal gaplar bo'lib ketdi foyma-foy. Yonimga tushdi go'yo to'lidoy. Voy voy yurakda olo bo'ldi sevgi joy. Haydasan yakka saroy tez kunda to'y bo'ladi. Bukunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimga shirali yulduz keladi. Siz duolar qiling ona tez kunda to'y bo'ladi. Uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling ona. Keladi siz duolar qiling ona tez kunda to'y.